بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم عزيزler kelishligimizga sababchi bo'lgan kiyov to'ramizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin, u kishini baxtli, saodatli qilsin, duogo'ylarni qudalari bilan Alloh o'zi hamjihatli aylasin. Hurmat qilib kelgan, chaqiriq qilib deb qadam bosib kelgan barcha aziz jamoatdan Alloh hammalarimizdan o'zi rozi bo'lsin. Kattalarimizning ruxsati bilan suhbatni boshlavering deganligiga boshlab yubordik. Taomlanayotgan insonda xizmat qilayotgan insonga shariatda ma'ruza bo'layotgan paytda hech qanaqangi zarar yo'q. Taomlanmoqchi bo'layotgan taomlanaveradi. Xo'sh, xizmat qilmoqchi bo'layotgan inson xizmat qila oladi. Bunga shariatimiz ruxsat beradi. Shariatimiz ruxsat bermaydigan narsa Allohning so'zi aytilayotganda, ya'ni Qur'oni Karim o'qilayotganda, Rasulullohning so'zi aytilayotganda, ya'ni hadis aytilayotganda insonlardan bo'layotgan gaplar aytilishligi mumkin emas, xolos. Xizmat qilishlik, choy tashishlik, ovqat tashishlik yoki kimdir ovqatlanishligida hech qanaqangi zarari yo'q bu narsada. Ya'ni suhbat eshitilayotgan jarayonda taomlanishlik bilan ikkovlari bir xil bo'lib qoladigan bo'lsa, hech qanaqangi malomatchilik yoki shunga o'xshagan narsa bo'lmaydi. Ammo gapirishliklarda yoki shunga o'xshagan ishlarda malomatchilik bo'ladi. Kimga nisbatan desa, gapirguvchini o'ziga nisbatan bo'ladi. Suhbat qilayotgan insonga nisbatan emas. Sababi suhbat qilayotgan inson Allohni gapini yetkazishim kerak, hadisni yetkazishim kerak degan g'am bilan bo'lganligi uchun o'yindan chapdan kelayotgan gaplar unchalik qulog'iga kirib ormaydi. Asosiy gapni yetkazishlik maqsadida. Ammo suhbat jarayonida kimdir oshiqcha gap gapiradigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislariga tushib qoladida, Allohning so'zi, Rasulullohning so'zi paytida boshqa inson qo'shimcha gap qiladigan bo'lsa, uning savobli amallari o'chiriladi degan hadislar bor. Shuning uchun taklif qilinadiki, suhbat jarayonida imkon qadar gaplashmanglar deb turib, domlalar kuykib shu ma'noda gapirishadi. Sabab shu gapirguvchining savoblarini ehtiyot qilib qolishlik maqsadida. Xo'p, taomlanadigan inson bemalol taomlanaveradi, urf odatga ko'ra bo'ladi har bitta joy. Suhbatni inshaalloh boshlab qo'ydik. Alloh qodir qilungacha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bitta hadislarini aytamiz. Bu joyda qorakamiz Xatmi Qur'on tayyorlab kelgan ekanlar. Xatmi Qur'onni inshaalloh bag'ishlab beradilarda, yana dasturxonga davom ettiraveramiz xudo xohlasa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ikkita muborak so'zlari. Avvalgi so'zlari: qaysi joyda Allohning kalomi o'qilsa, qaysi joyda mening so'zlarim aytilsa, xoh u to'yxona bo'lsin, xoh uy bo'lsin, xoh majlis bo'lsin, qayerda bo'lishdan qat'iy nazar Alloh va Rasuli so'zi aytilgandan keyin bu joy Allohning yaxshi ko'radigan majlisiga aylanib qolgan bo'ladi, ilmiy majlisga, va u joyda qatnashayotgan har bitta bandasini Alloh taolo 3ta mukofot bilan taqdirlab qo'yadi. Avvalgisi, Alloh taolo bandalaridan xursand bo'lib, ularning savoblarini ziyoda qilib beradi. Birinchi mukofot. Ikkinchi mukofot, Alloh bandalaridan xursand bo'lib, ularning gunohlarini kechirib yuboradi. Uchinchi mukofot, Alloh bandalaridan rozi bo'lib, dunyoyu oxiratda mana shu istiqomat qilayotgan hovlisida ham va qiyomat hovlisida ham Alloh martabasini baland qilib qo'yadi bandasini degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu mukofot Xudo xohlasa sizga ham, menga ham taalluqli. Mana shu to'xonaning eshigidan chiqib ketayotganimizda shu 3ta mukofotga sazovor ega bo'lgan holatda chiqib ketamiz inshaalloh. Ma'ruza tugagandan keyin Qur'oni Karimni eshitib bo'lganimizdan keyin. Bu birinchi gapimiz. Ikkinchi gap, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kiyov to'ramizga taalluqli gaplari. Kiyov to'raga taalluqli gapni aytishligimiz sababi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaysi joyda bo'lsalaringiz mahalul qiyomga o'xshab, ya'ni manzilda nima bo'layotgan bo'lsa, shunga qarab gapiringlar deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shuning uchun kiyov bolaga taalluqli gapni gapirib qo'yamiz Alloh qodir qilgunga qadar. Biz ham kiyov bolamiz, siz ham kiyov bolasiz, uylanayotgan kishiga ham taalluqli va endi uylanmoqchi bo'layotgan insonga ham taalluqli bu gaplar Xudo xohlasa. Gaplar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni 1400 yil oldin Alloh taoloning muborak oyai karimalariga muvofiq aytilinadigan so'zlar hisoblanadi. Har bitta nikohlangan kiyov bola bir chiroyli tarbiya qilingan qizni nikohiga olgandan keyin u kishiga 4ta majburiyat yuklatiladi. Birinchisi, Alloh taolo Ankabut surasida siz bilan menga shunday marhamat qilgan. Arabiy so'zlarni aytmaymiz, vaqtdan qizg'onganligimiz uchun tarjimasini aytib qo'yamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh murojaat qiladiki, o'zlaringizni ham
oila a'zolaringizni ham, bu degani jufta haloliz bilan o'g'il-qizlaringizni ham do'zaxni o'tidan saqlanglar deb Alloh taolo marhamat qiladi. Ya'ni avvalo o'zingizni saqlab oling deydi Alloh taolo. O'zingizni saqlab bo'lganingizdan keyin ayolingiz bilan qizlaringizni ham, o'g'il farzandlaringizni ham saqlab qo'ying do'zaxdan deb erkaklarga murojaat qiladi Alloh taolo. Chunki oilani rahbari erkak kishi bo'lganligi uchun Alloh siz bilan menga shunday murojaat qiladi. Sahobi ikromlar Alloh ulardan rozi bo'lsin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Qanday qilsak do'zaxdan o'zimizni ham saqlagan bo'lamiz, ayolimizni ham saqlagan bo'lamiz, farzandlarimizni ham saqlagan bo'lamiz dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Alloh sizga nimani buyurgan bo'lsa, shunga itoat qilasiz va oila a'zolaringizni ham shunga buyurasiz. Alloh sizdan nimani qaytargan bo'lsa, shundan qaytasiz va oila a'zolaringizni ham shundan qaytarasiz. Shu ishni qilishingiz bilan o'zingizni ham do'zaxdan saqlagan bo'lasiz, ayolingizni ham, o'g'il qizingizni ham do'zaxdan saqlagan bo'lasiz", dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni o'g'il bolani ham otalik vazifasi, ham erlik vazifasini, vazifalarini ichida uy joy bilan ta'minlashlik, kiyim kechak, qarovga qarashligi, nomahramlardan ehtiyot qilishlik vazifalari bor bo'lsa, shu vazifalarning ichida eng birinchi o'ringa chiqqan, eng qilishligi muhim bo'lgan va birinchi oliy, eng birinchi o'rinda turadigan vazifasi avval o'zini va ayolini va o'g'il qizini do'zaxga olib boradigan sabablardan ehtiyot qilib qo'yishligi eng birinchi muhim vazifasi hisoblanadi. Undan keyingi maishatli vazifalar, ya'ni yeb ichishligi, uy bilan ta'minlashligi, kiyim kechak bilan ta'minlashligi, u hammasi ikkinchi darajadagi ishlar hisoblanadi, yer yuzidagi ishlar hisoblanadi. Asosiysi naryodagi hovlini, muammosini hal qilib qo'yishlik kerak erkak kishi. Demak, birinchisini hal qildik Xudo xohlasa. Alloh buyurgan ishlarni bajaramiz, uydagilarimizga ham ta'minlaymiz shu narsani. O'zi Alloh qaytargan ishlardan o'zimiz ham qaytamiz, uydagilarimizni ham qaytaramiz. O'zi asli nima u ishlar, Alloh buyurgan ishlar desa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam iymon keltirishlik deganlar, roza tutishlik, zakot berishlik, hajga borishlik va eng asosiysi namoz o'qishlik. Iymon alhamdulillah sizda ham menda ham bor, ota-onamizdan meros bo'lib qolgan va Alloh taoloning ne'mati. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, har bitta Allohning bandasi dunyoga kelar ekan musulmon holatida keladi, islom fitratida keladi. Endi jicha katta bo'lgandan keyin ota-onasi yahudiy bo'lsa yahudiylashtirib yuboradi bolani, nasroniy bo'lsa nasroniylashtirib yuboradi, musulmon bo'lsa musulmoncha tarbiyani berib qo'yadi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Siz bilan menda alhamdulillah islom tug'ilganimizda ele bor edi Xudoga shukr. Bundan chekiga surib turamiz bu ishni, ya'ni o'ng tarafga olib turamiz islom dinini. Keyingisi zakot. 40 milliondan puli oshgan inson keyin zakot beradi. Buni yaxshi bilasizlar. 40 milliondan kamroq bo'lsa, 39 million 999 ming so'm puli bo'lsa ham u insonga zakot berishlik farz emas. Qachon 40 million bo'ladi, qachon 1 yil to'ladi shu narsa, qachon qarzi bo'lmaydi, keyin beradi zakotni. Bu ham nasiya, chekaroq qolib turamiz. Roza 1 yil 1 yilda bir marotaba tutamiz xolos. Unda ham 29 kun kelib qoladi, ba'zida 30 kun keladi. Uni ham sog'lom odam tutadi, safarga chiqmagan odam tutadi. Safarga chiqsa ham ixtiyoriy bo'ladi, xohlasa tutsin, tutmasa gunohkor bo'lmaydi Ramazon rozasini. Uni ham chekaga olib turamiz. Bu ham eplasa bo'ladigan inson, hamma inson. Hajni ham puli 70 milliondan oshig'i bo'lsa, imkoniyati bo'lsa, yo'l bexatar bo'lsa, ya'ni hech qanaqangi muammolar yo'q bo'lsa safarda, keyin ketishlikka ruxsat bor. Agar bu sharoitlar sabablar yo'q bo'lsa, hajga ketishlikka ruxsat yo'q. Yo'l bexatar bo'lmasa, xavfli bo'lsa, ketadigan bo'lsa, uydagilarda bir so'm qolmaydigan bo'lsa, yoki davlat tomonidan qanaqadir taqiqi bo'lsa, bir insonda hajga ketishlikka ruxsati yo'q, farzi bo'lmay qoladi, ado bo'lmay qoladi. Shuning uchun bu ham chekiga chiqdi. To'rtta narsani chekiga chiqarib qo'ysa bo'ladi. Eng asosiysi inson ko'zini ochishligi bilan bir kunda 5 marotaba Alloh taologa murojaat qilishligi musulmon insonning eng jiddiy muhim vazifasi hisoblanadi. Bajaryaptimi shu narsani? Demak, bandalik vazifalarini Allohning oldida bajarayotgan bo'ladi. Bajarmayotgan bo'lsa, demak Alloh taolo zo'r qilib yaratib qo'yib, zo'r vatanni berib, zo'r sharoitlar berib, oyoq qo'lini ishlaydigan, farzand zurriyotlik, mahalla ko'yda yoki yurtida obro' e'tiborlik shunaqangi qilib qo'ygandan keyin ham Alloh taologa peshonasini egmasa, ya'ni sajdaga bormaydigan bo'lsa, endi bu banda Alloh taoloning buyrug'idan bajarmayotgan bo'ladi va Alloh taoloning azobidan va
jahlini chiqarishlikdan qo'rqmayotgan bo'ladi. Bu xavfli narsa. Ya'ni ehtiyot bo'lishlik kerakki, Robbisiga itoat qilmaslik, demak, Robbisini ikki xil ma'noda bo'ladi itoat qilmaslik. Yo Allohni tanimayotgan bo'ladi, yo qo'rqmayotgan bo'ladi. Ikkovlardan bittasiga tushib qoladi. Shuning uchun Alloh siz bilan menga buyurgan buyruqlarni vaqtida bajaradigan bo'lsak, nima mukofot bor siz bilan menga? Boshida aytib o'tganimizdek, Bomdod 5-in asr shon xufton hal oldimi? Sizga kafolatlangan holatda muhr bosib qo'yiladi salkam. Ruscha qilib aytadigan bo'lsak, pechat bosib qo'yiladi. U muhr nima deb yoziladi desa, bu banda do'zaxga tushishligi harom degan muhr bosib qo'yiladi musulmon insonga. Bomdod 5-in asr shon xufton bormi? Bor. Demak, siz do'zaxga tushishligingiz harom endi bugundan boshlab. Agar o'qiyotgan bo'lsangiz, o'qimayotgan bo'lsangiz, muhr bosilmaydi. Endi do'zaxga tushadi degan emas bu deganim, lekin muhr yo'q bo'ladi do'zaxga tushmaslikka. Endi Alloh o'zi hal qiladi. Xohlasa kirgizib yuboradi jannatiga, xohlasa o'zi xohlaganini qiladi. O'zini xohishi bor Alloh taoloda. Bu birinchi ish o'g'il bolani uylangandan keyingi qilishlik kerak bo'lgan birinchi ishi o'zini ham, oila a'zolarini ham ibodatga buyurib, Allohni tanishtirib, do'zaxga olib boradigan sabablardan ehtiyot qiladi. Ikkinchisi, moddiy ta'minotini o'g'il bola ta'minlab qo'yishlik kerak. Bu turar joyi, ayoli bilan o'g'il qizlariga turar joy topib berish kerak. Xoh hovli bo'lsin, xoh kottej bo'lsin, xoh dom bo'lsin, xoh arendaga bo'lsin, xoh qanaqangi sharoitda bo'lishdan qat'iy nazar uy bilan ta'minlab qo'yishlik kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ayoli bilan o'g'li bilan qizlarini yeb ichishligi va kiyinishligini ham ta'minlab qo'yishlik kerak erkak kishi haloli pokiza usul bilan. Qanaqadir kiyim olib berishligi, qanaqadir narsalarni olib berishligi yeyishlikka. Va oxirgisi, ayoli kasal bo'lib qolsa, o'g'li kasal bo'lib qolsa, qizi kasal bo'lib qolsa, doktorma doktor olib yurib, shifoxonaga shifoxona yotqizib, davolab, chiroyli qilib sog'ligiga e'tibor berishligi ota-onani o'zi onaning ham vazifasi-yu. Eng muhim jihati otaga qaraladi baribir. Sarflaydigan joyi, bordi keldi joyi, oboradigan joyi, surishtiradigan joyi otaga sarflanadi. Agar bolasini sog'ligiga, ayolini sog'ligiga bee'tibor bo'ladigan bo'lsa, qiyomat kunida mana shu borada savol-javob bo'ladi, omonatga xiyonat qilib qo'ygan bo'ladi. Bu bilan ham alohida javobgar bo'ladi. Ba'zi insonlar alhamdulillah hozirgi yillarda unaqa inson kamayib ketdi-yu. Bir necha yil oldin shunaqangi nomi o'g'il bolalari, ammo amaldagi o'g'il bola emas insonlar bo'lgan. Qanday ma'noda? Ayoli kasal bo'lib qoladigan bo'lsa, uydagilariga jo'natib yuboradi, borib davolanib kelasiz, bizga unaqangi kasal xotin kerak emas deydi-da, uyiga jo'natib yuboradi, tuzalgandan keyin yana qaytarib olib kelib oladigan shunaqangi nomi o'g'il bola bo'lgan insonlar bo'lgan. Alhamdulillah hozir unaqa insonlar yo'q. Shuning uchun ayolini uyga jo'natmoqchi bo'layotgan inson mayli jo'natsin, ammo qo'liga 1-2 million so'm pul berib mana tabibga ketadigan pulingiz, mana doriga ketadigan pulingiz, ota-onangizdan olmaysiz, aka-ukangizdan olmaysiz. Men sizni ta'minlashligim kerak degan ma'noda jo'natib yuboradigan bo'lsa, shariatimiz bunga e'tiroz bildirmaydi, marhamat jo'natorsin deydi. Bu o'g'il bolaning ikkinchi vazifasi. Uchinchisi, ayoli bilan o'g'li bilan qiziga mehr-muhabbatlik, shirin so'zlik bo'lishligi majburiyat hisoblanadi. Ya'ni qo'pollik qilmasligi, urmasligi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng pastkash erkak ayolini va o'g'li bilan qizini uradigan, kaltaklaydigan erkak deganlar. Agar kimdir Rasulullohni haqiqatdan yaxshi ko'rayotgan bo'lsa, sunnatlarga amal qilayotgan bo'lsa, nafaqat ko'cha-ko'ydagi muomalasini, balki ayoli bilan bo'layotgan muomalasini ham shunaqangi Rasulullohga o'xshatib qilishlik kerak. Bu degani, og'ir narsa bo'lsa ko'tarib yuborishlik kerak. Xavfli narsa bo'lsa ayolini yaqinlashtirmasdan men o'zim qilaman deyishlik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'xshab tasavvur qiling, payg'ambardek zot Makka bilan Madinada millionta ish turgan bo'lsa ham, uyga kirsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarini kiyimlarini yechib, Oysha onamizmi, Hadicha onamizmi sigirni sog'moqchi bo'layotgan paytda, shu ona sigirda aqli bo'lmaydi, hayvon baribir yaqinlashayotganda tefforishligi mumkin deb turib, onalarimizni yaqinlashtirmagan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, ya'ni jufta halollarini. Men borib o'zim sog'ib beraman deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi borganlar chelak bilan. Shuning uchun har xil xavfli ishlarda ayolimizga shu narsani yuklattirmasdan o'zimiz qiladigan bo'lsak, sunnatga amal qilgan bo'lamiz-da, qiyomat kunida Rasulullohni shafoatiga ega bo'lamiz. Bu uchinchi ish, o'g'il bolani ayoli bilan qizlariga yaxshi munosabatda, mehr-muhabbatda bo'lishligi. Va oxirgisi, erkak zoti, erkak kishi ham bu joyda otalar ham, erlar ham, akalar ham, ukalar ham, farzandlar ham taalluqli bu masalaga ayoli bilan qizlarini
nomahram erkaklardan ehtiyot qilishligi o'g'il bolaning vazifasi hisoblanadi. Ya'ni jufta halolimiz ko'chaga chiqib ketayotgan paytda sochini yozib chiqadigan bo'lsa, yoki shirin atir sepadigan bo'lsa, yoki libosini kiysa-yu libosi tor bo'lib qaddi-qomatini ko'rsatib qo'ysa, mana shu ishlarga sababchi bo'layotgan erkak kishiga Alloh taolo shunaqangi hamiyatli zotki, meni bandam unga omonat bo'lgan ayoli bilan qizlarini boshqa bandalarimdan qizg'onmayaptimi? Bunaqangi bandamga jannat harom deb qo'ygan Alloh taolo. Shuning uchun ayol zoti ko'chaga chiqqanda avratlarini, ya'ni Alloh buyurgan ishlarni yopmasdan chiqadigan bo'lsa, diniga ham xiyonat qilgan bo'ladi. Vatanda ham aynib ketishligiga sababchi bo'ladi. Chunki bir bo'ydoq inson birovni xotiniga qaraganda uylanmagan inson shunday qarab turib, yaxshi ko'rib qolib, unga har qanaqadir gap otishlik yoki shunga o'xshagan ishlarni qilib qo'yadigan bo'lsa, o'sha yerdagi jamiyat ham buzilib ketib qoladi, Alloh saqlasin. Endi shu gap otishligiga sababchi bo'layotgan haligi chiroyli qiz, chiroyli kiyinib chiqishligiga qizg'onmayotgan dadasimi, erimi, akasimi, ukasimi bor bo'lsa, ular qattiq uqubatga solinib qoladi qiyomat kunida. Shuning uchun siz bilan meni vazifamiz opa singlimiz, teparoqdan sanaydigan bo'lsak, onamiz, ayolimiz, opamiz u singlimiz va qizimiz ko'chaga chiqib ketayotgan paytda Alloh buyurgandaqa chiqayotgan bo'lsa, siz qiyomat kunida yuz yoriq Xudo xohlasa, otalik vazifasi bilan, erlik vazifasi bilan, o'g'irlik, ya'ni farzandlik va akalik, ukalik vazifasida bemalol gavdani tikka qilib Alloh taologa bemalol boshni ko'tarib gaplasha olamiz Xudo xohlasa. Agar opa singil ayollarimiz va onalarimizni Alloh buyurgandaqa ko'chaga chiqarayotgan bo'lsak, agar qizg'onmayotgan bo'lsak, unda insonni boshi egilib qoladi qiyomat kunida. Shuning uchun ehtiyot bo'lishlik kerak bunaqangi masaladir. Demak, gaplashib oldik, erkak kishi nikohlangandan keyin qanaqa yoshda bo'lishidan qat'iy nazar shu to'rtta ishni majbur yuklatiladi. Avvalgisi, avval o'zini saqlab olsin do'zaxdan va undan keyin ayoli bilan qizlarini, o'g'illarini, farzandlarini saqlab qo'yishlik kerak. Ikkinchisi, moddiy ta'minotini ta'minlab qo'yishlik kerak. Uchinchisi, ma'naviy ta'minotini ta'minlab qo'yishlik kerak va oxirgisi, nomahram erkaklardan ehtiyot qilib qo'yishligimiz kerak. Shu to'rtta ishni bajarishligimiz bilan Xudo xohlasa, xo'p, ayolimizni ota-onasini, o'zimizni ota-onamizni oldida yuzimiz yorug' bo'ladi. Hayoti dunyoda, yer yuzida odamzoddan qabrga tushganimizda ham hisob-kitobdan omonda bo'lamiz. Oilalik vazifasidan qiyomatga borganda Rasulullohning oldidan o'tib ketayotganimizda ham ummatlik vazifasidan omonda bo'lamiz. Ya'niki, meni ummatim shunaqa ekan deb Rasululloh xafa bo'lmaydilar. Xudoga shukr, meni ummatim o'ziga mos erkak deb turib xursand bo'ladilar. Va oxirisi eng jiddiy masala hisoblangan Robbimiz bilan yakkama-yakka gaplashayotgan paytda ham yuzimiz yorug' bo'ladi. To'rtta joyda to'rtta ishni bajarganligimiz uchun yuzimiz yorug' bo'ladi, Xudo xohlasa. Va namoz masalasida ham har bitta inson o'zini namozi uchun javob beradi. Birov namozini o'qishlikka imkoniyati yo'q va o'zingizga javob berayotgan paytingizda qiyomat kunida ayolimiz bilan, o'g'limiz bilan, qizimizning namoziga ham dadalar siz bilan men javob beramiz. Erlar va dadalar javob beramiz. Sababi sizlar bilan meni qo'l ostimizda bo'lganligi uchun ularning ibodatiga xushyor bo'lishlikka siz bilan men javob beramiz. Shuning uchun Alloh taolo hammalarimizga birov chiroyli qilib tarbiya qilib, ko'zini qarochig'idek ehtiyot qilib, hamma shart-sharoitini mukammal qilib turib, 18 ga, 19 ga yoki undan yosh yoki undanda kechiroq yoshgacha tarbiya qilib, zo'rg'a asrab avaylagandan keyin shunday borib o'sha qizni nikohimizga olib omonat qilib olganimizdan keyin Alloh taologa chiroyli holatda topshirib qo'yishligimizga Alloh o'zi nasib aylasin. Ham otalik, ham erlik, ham akalik va ukalik va farzandlik majburiyatlarimizni go'zal holatda tugatib yakunlab Allohning oldida yuzimiz yorug' bandalardan bo'lishligimizga Alloh o'zi nasib aylasin. Boshida aytib o'tganimizdek suhbat yakunlandi. Mana shu hozir qorakamiz xatmi sahir qilib beradilar. Xatmi sahir tugagandan keyin to'yxonadan chiqayotgan har bitta inson tasvirga olayotgan u choy ichib taomlangan u xizmat qilgan u hammamiz agar suhbatni eshitgan bo'lsa va suhbatga amal qilsa va'da qilingan kafolatlangan holatda siz to'yxonadan chiqayotganingizda men ham to'yxonadan chiqayotganimda oxirgi qadamingiz bilan shu oxirgi kafillarni zinalardan tushayotganimizda 3 ta mukofot siz bilan menga bor Xudo xohlasa. Gunohlar kechirilishligi, savoblar ko'payishligi, martaba baland bo'lishligi. Agar bir inson yo'q, ja unaqangi bo'lib ketmasa kerak desa, xuddi shunaqa bo'lib ketmaydi u insonga.
agar xudo xolasa meni bo'ldi gunohlarim kechirilgan holatda chiqdim shu to'yxonadan desa, iymon e'tiqodi go'zal bo'lsa, ixlosi go'zal bo'lsa, shu mukofotga ega bo'lgan holatda chiqib ketadi xudo xohlasa. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Aytilgan ma'ruzaga o'zimizga ham eshitguvchilarga ham amal qilishlikni Alloh o'zing nasib qilgin. Suhbatdagi imloviy xato kamchiliklarimizni Alloh o'zing kechirgin. Allohumma salli va sallim va barik alayhi.